barcha yurtdoshlarimizga murojaatimiz hozir mana juda ko'p mashinani tez haydashdan yo bo'lmasam qoidalarga rioya qilmaslikdan avariyalar yuz beryapti. Bunga mani o'zimni bir munosabatimki, avvalambor o'sha mashina haydash madaniyati, ko'chada yurish madaniyati, o'sha bir-biriga bo'lgan hurmat, qonun qoidalarga rioya qilish madaniyatiga e'tibor bermasligimizdan shu hodisalar yuz beryapti. Qaysidir uy yig'lab qoldi, otam ketdi deb, qaysidir uy bolam ketdi deb yig'lab qoldi sizlar. Shu narsaga ham o'zimiz qaysidir ma'noda sababchi bo'lib qolmayapmizmikin? Kelajakda farzandimiz bor, otamiz bor, onamiz bor, ko'chada yuramiz o'zimiz, o'zimiz mashinadamiz, yo piyoda yuramiz. Agar hozir shu qonun qoidalariga rioya qilmasak, mashinada yurish madaniyatiga e'tibor bermasak, tezlikni oshirsak, bular hammasi faqat o'zimizga zarar. Mening murojaatim o'zimizni farzandlarimizni, o'zimizni yaqinlarimizni asrashga harakat qilaylik. Piyodalar o'tadigan joy bor. Shu yerga kelganda qo'rqaman, ishonasizlarmi? Ikkita piyoda o'tayotganda orqamga ham qarab qo'yaman, tezlikda kelayotgan bo'ladi. Chunki yo u sizni urib ketadi, yo bo'lmasam yoningizdan piyodani urib ketadi. Bolalarimizni, ota-onalarimizni, farzandlarimizni mana shunaqa narsalardan asraylik. Buning uchun ko'chaga chiqqanda rulga o'tirdingizmi? Kim bo'lishidan qat'iy nazar qonun qoidaga rioya qiling. Bu hammamizga tegishli. Hammamiz mana shu narsaga rioya qilsak, hammasi yaxshi bo'ladi.